Xon, ha, keling. Ha, yo'qsizlar yo'q qo'ydingizmi? Да. Hech qiynalmaslar dedingizmi? Yashang Endi o'g'lim. Azizlar. Qo'llar Qani, oppoq. qani, qani. Qalib ketgan. Qo'llaringiz Yuzga kirdim. Kir yuvgan xotinlar qo'liga o'xshab qolibdi. Endi men yoshimda bolalarga mendan kattalar. Motivatsiya. Motivatsiya yo'q, gap bor. Bolalar PUBG o'ynayapti, telefon o'ynayapti, qimor o'ynayapti. Ey, bolalar, onalarga qarashaylik, ilm o'rganaylik. Ey, savdoga chiqib pul ishlash kerak emas. Kitob o'qisang ham bo'ldi. O'qisang ham miyani ishlab keyin ishlayverasizlar, ishlayverasizlar. Alloh o'sha o'qiganlaringga ham savob beradi. Azizlar, bolalaringga telefonlaringga o'yin tortirmanglar. Dada, bitta telefoningizga o'yin tortganmanmiz? Yo'q, to'g'risini ayting. Yo, o'ziga o'xshagan bolalarga, do'stlaringizga motivatsiya bering. Endi kasallikdan to'g'risini aytyapman. Iste'moli tovonam hozir ham og'riyapti. Menga qizig'i yo'q. Onamga qarasam, narigi dunyoda savob olaman, наоборот. Hozir tuzukman.